kanat degan doktor. Bo'ldi, endi yig'lab o'zini ruhan tushirishga umuman hojat yo'q. Ijtimoiy tarmoqlarda doktor Ischanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Hamma yaxshi yuribdimi? Odamlarni turmush tarzi tibbiy tomonlama yaxshilanishni boshlasa, ular o'zlariga bir aro berib, ozgina e'tibor berib, chiroyli hayot kechirishni boshlasa, endi akkuratni yashashga aytilgan so'zlar aytaman. Ayniqsa doktor Ischanovni kanallardagi tavsiyalarni o'zingizga qilib, organizm sog'lig'ingizga yanada sog'liq qo'shilib, hamma narsa yaxshi bir ajoyib tomonga ketyapti. Yashagan sayin yashagingiz keladi. Lekin kunlardan birida shu sochingizni yuvgan sayin sochingiz to'kilib, soch tolalari, ana shu boshingizni, sochingizni yuvayotgan paytingizda qism-qism sochlaringiz to'kilib, ko'z oldingizda sochlar sizni tark etib ketayotganini ko'rib, ozgina bir xavotirga tushasiz, to'g'rimi? Ayniqsa ayollarimizga bunday vaziyatlar juda ham tanish. Har safar sochlarini shu erlariga yoqaman deb yoki sevgan turmush o'rtog'iga yoki sevgan insoniga yoki sevgan insoniga bir chiroyli bo'lib ko'rinay deb yanada sochlarini boshqacha qilib taravatganida taroni shunday qarasa, ichi g'ijim-g'ijim soch bo'lib qolsa, bu ayollarimizga xavotir kela boshlaydi. Nimaga bu soch to'kilishni boshladi? Sochlarim siyraklashib, chiroyimdan ko'rkim ketib qochib qarishni boshladimmi? Unaqa desa, yoshim hali 40 qilib borgani ham yo'q, yoki 50 ga borgani yo'q. Haqiqatan bunday vaziyatlar hammada bo'lib turadi. Erkaklarda agar naslida bo'ladigan bo'lsa, hozircha buni chorasi topilmagan. Lekin soch to'kilishini bugun men sizlarga oldini olish uchun, sochni iloji boricha to'kmaslik uchun, ildizini mahkam qilish uchun sochlarimizga pitotilni balzam yasab, soch to'kilishini oldini oluvchi, to'kilishni qisqartiruvchi bir malham tayyorlashni o'rgatib yubormoqchiman. Agar mana shu malhamni qo'llab yuradigan bo'lsangiz, hozirgi iloji boricha qolgan sochlaringizdan sizni tashlab qochib ketmasligi uchun harakat qilgan bo'lasiz. Umuman aytganda, soch to'kilishini juda ham ko'p omillari bor. Irsiy, nasliy, bu erkaklarga ko'proq. Ayollarda vitamin, mikroelementlar yetishmasligi, kamqonlik sabab, yaxshi yeb ichmaslik, stress sabab, nojo'ya ta'sirli omillar, fizik, ximik omillar, quyosh nuri, kimyoviy shampunlar, zararli moddalarga tekishi, zararli odatlar, stress holatlariga tushish. Bular hammasi sizda birmuncha vaqt soch to'kilishini olib kelishi mumkin. Ayni mana shu vaqtlarda bugun sizlarga hozir tayyorlab ko'rsatadigan malhamni boshga surib, shu malhamni qo'llaydigan bo'lsangiz, sochingizni ko'p to'kilishini oldini olib beradi. Ayrim holatlarda turli kasalliklarni ikkilamchi ravishda soch to'kilishi mumkin. Bunday holatlarda kasallikni aniqlab, o'sha kasallikni davolatishingizga to'g'ri keladi. Masalan, anemiya, qon kamlik. Uni ham kanalimizda dorilarni aytgan videolar ham bor, o'shani qo'llab yuborsangiz bo'ladi. Anemiya, qon kamlik, temir moddasi soch to'kilishiga olib keladi agar kamayib ketsa. Masalan, kanalimizda umuman YouTube'da qaysidir ma'lumot kerak bo'lsa, o'sha ma'lumotni asosiy mavzu so'zini yozib, yoniga Ischanov deb yozsangiz, men sizlarga taqdim qilgan ma'lumotlar chiqarilib beradi. O'shalarni o'zingizga keragini topib, osongina ko'rib olishingiz mumkin. Demak, bugun men sizlarga soch to'kilishini uy sharoitida oldini olib turuvchi malham tayyorlashni o'rgatmoqchiman va bu malhamni tayyorlashni o'rgatishni boshladim. Hozir men sizlarga ko'rsatib aytib beradigan soch to'kilishini oldini olish uchun, sochlar mo'rtlashishini oldini olish uchun, soch ildizini mustahkamlash uchun 3 xil shakldagi, lekin bir xil xususiyatga ega bo'lgan balzamni tayyorlashni o'rgataman. Bu balzamni nima uchun 3 xil deb savol tug'iladi? Ular orasida bittasida asal bor-da. U asal qo'shiladigan vaziyatlarda kimnidir asalga allergiyasi bo'lsa, ikkinchi usulini. Kimnidir ikkinchi usulda qaysidir moddaga allergiya bo'lsa, uchinchi usul. Uchinchiga bo'lsa, birinchi usul. Shuning uchun variantlar bilan balzamni har xil shakli, lekin xususiyatlari bir bo'lgan shaklini o'rgataman. Balzamni soch to'kilishini oldini oluvchi malhamni asnovasi, asosi bo'lishi uchun siz oddiy o'zingiz foydalanadigan sifatli shampundan bir osh qoshig'ini bir idishga solasiz. Unga qo'shiladigan ingredientlar bor, ularni ham aytaman. Endi buni ustidan, asosi ustidan repeniy masli, stimulirующий рост волос с красным перцем аптекада, dorixonada. Buni tarkibiga qizil, achchiq,
qalampir qo'shilgan turidan olasiz. Bundan endi boyagi asos balzamni yoki shampunni ustidan mana bu bir osh qoshig'ida bundan ham bir osh qoshiq solasiz. Mana menda belgilangan hajmi bir osh qoshiq solindi. Uchinchi qo'shiladigan ingredient mahsulotimiz bu oddiy tabiiy asal. Tabiiy asalni eritilgan holga keltirib qo'ysangiz, oson bo'ladi uni aralashtirish. Bir choy qoshiq bundan qo'shiladi. Keyingi qo'shiladigan mahsulot piyoz, oddiy svejiy tabiiy piyoz. Sexalagichdan maydalab chiqaramiz, eng maydasidan. Umumiy hajmi buni chiqarilgani bir choy qoshiq qo'shilishi kerak. İloji bo'lsa suvli qilib qo'yishingiz, o'zini suvi, o'zidan chiqqan suv bilan. Piyozni bilasiz, juda ham katta vitaminlarga boy, ayniqsa sochga kerakli bo'lgan tabiiy vitamin mahsulotlari, minerallari o'zida saqlovchi. Ana shu sababdan ham piyoz sexardan chiqarilib qo'shiladi bu mahsulotga. Demak, umumiy hajmi maydalangan piyozni bir choy qoshiq bo'ldi. Buni aralashtiraman. Ichiga soldim. Umumiy soch to'kilishiga qarshi bo'lgan uy sharoitida tayyorlangan soch to'kilishini to'xtatadigan balzamni barcha mahsulotlari shulardan iborat edi. Endi buni yaxshilab aralashtiramiz. Aralashtirganda tilak tilab o'ring. Yosh qizlar bo'lsa turmushga chiqmagan o'qimishli, yaxshi qo'lida kasbi bor bo'lgan bir yigitni uchrashsa, mansib qolsin deb. Yigitlar bo'lsa, ha shu malhamlar bir chiroyli ta'sir qilib, sochlarimni yaltillatib, to'kilishdan to'xtatib, kakras chiroyli ketib o'rgan bo'lgan paytimda bir iboli, xayolli bir ajoyib uyim joyim deydigan qizlar uchrab qolsa, ular orasidan tanlab chiroylisiga uylanib olay deb. Agar turmush qurgan insonlar bo'lsa, turmush o'rtog'im yanada ko'proq yaxshi ko'rib qolsin mana deb shu aralashtirgan paytingizda chiroyli tilaklar ayting deymanda. Mana aralashtirma hosil bo'ldi. Yaxshilab sochni oxirgi tubiga, soch tolalarini ildiziga yaqin bo'lgan, teriga yaqin bo'lgan, umuman boshni teri qismiga yaxshilab surasiz. Taroq bilan o'tirib, hamma joyiga yoyib, chiroyli qilib soch terisiga, sochlari oralariga yaxshilab surganingizdan keyin boshingizni ayollar biladi-ku o'zi bu yog'ini 20 daqiqa kamida ko'pi bilan 30 minut sochni salafan kiyib o'rab qo'yasiz. Oradan vaqt o'tgach oddiy iliq suvda sochingizni yaxshilab yuvasiz. Shampun ishlatmasdan. Oradan 2-3 soat o'tib, ana undan keyin yana shampun, uyingizdagi oddiy shampun bilan yuvib yuborasiz. Birinchi usuldagi malham shunday tayyorlanadi. Piyoz yoki asal kimgadir allergiya beradigan bo'lsa, oldindan shu narsaga asalga allergiyam bor deydiganlar bor. U holda ikkinchi usuldagi soch to'kilishiga qarshi bo'lgan malhamni surishingizga to'g'ri keladi. Buni qanday tayyorlanishini ko'rsataman. Bularning ikkalasi ham, birinchi ham, ikkinchi ham ta'sir qilish xususiyati deyarli bir xil. Demak, bizga bo'sh idish kerak bo'ladi. Bo'sh idish ichiga bir choy qoshiq osh qoshiq emas, bir choy qoshiq oddiy kakao kukun shaklida. Mana. Kakaoning nimaligini ayollar juda ham yaxshi tushunadi. Kakaoning tarkibida inson organizmini, terini oziqlantirish moddalari bor bo'lganligi uchun tibbiyotda, kosmetikada, kosmetologiyada bu narsadan keng qo'llaniladi. Keyingi qo'shiladigan ingredientimiz, birinchida aytib o'tdim, repeni masli. Repeni masli gipoallergen hisoblanadi. U faqat shilliq qavatga, og'izga, burunga, ko'zga tushmasa bo'ldi. Deyarli allergiya umuman chaqirmaydi. Demak, bundan bu safar 3 qoshiq qo'shiladi. Negaki, birinchi shaklida biz
asos sifatida balzam yoki shampunga aralashtirgandik. Bu safar buni asosiy asosi repeyni maslani o'zi bo'ladi. 3 osh qoshiq qo'shdim. Malhamni tayyorlash uchun keyingi kerak bo'ladigan mahsulot tovuq tuxumini oddiy sarig'i, faqat sarig'i. Tushundingizmi? Tovuq tuxumini ichidagi sarig'ini tarkibida juda ham ko'p mineral moddalar, vitaminlar, B guruh vitaminlari, oqsil, kerakli umuman mikroelementlar soch tolalarini ildizini mustahkamlash uchun, soch tolalarini o'zini baquvvat qilish uchun, oziqlantirish uchun kerak bo'ladigan mahsulotlar tarkibida juda ham ko'p. Bundan bitta sarig'ini qo'shamiz. Endi hozir bir marotaba ishlatishga tayyorlayotgan mahsulot-ku bu. Ana endi qilinadigan ishimiz buni yaxshilab mayda-mayda bo'lib, har bir kukunlari, asosan kakaoni kukunlari aralashib ketishi uchun aralashtiramiz. Uyingizda aralashtiradigan moslamangiz bo'lsa, apparatingiz bo'lsa, bemalol aralashtirishingiz mumkin. Manda yo'q. Manda hozircha shunaqa qilib. Buni yaxshilab birinchi usulda aytganimdek, soch terisiga, ya'ni boshni soch terisiga yaxshilab surasiz. Sochingiz o'sadigan teri qismini hamma joyiga taro bilan yoyib surasiz. Ustidan selofan kiyib, qalpoqcha kiyib, uzog'i 40 daqiqa ushlab o'tirasiz. Iloji boricha surayotgan paytingizda yaxshilab barmoqlaringiz bilan oralarini massaj qiling. Massaj shaklida surilish bu juda ham yaxshi malhamni ta'sir xususiyatini kuchaytirib beradi. Boshda qonallanishni yaxshilaydi-da, bosh terisida. Ana undan keyin oradan 40 daqiqa yoki yarim soat o'tganidan keyin yaxshilab o'zingizni uyda foydalanadigan sifatli shampun bilan bu malhamni sochingizdan yuvib tashlasangiz bo'ladi. Kuniga bir mahal, har 2 kun o'tib, jami 1 oy ichida 7 kun mobaynida bu balzamlardan foydalanishingiz mumkin. Ana endi bu usulda qo'llanilgan kakaoga kimnidir allergiyasi bo'ladigan bo'lsa, men xuddi shu ta'sirga ega bo'lgan soch to'kilishini to'xtatuvchi yana 3-chi balzamni tayyorlashni ko'rsatib beraman. Buning uchun bizlarga, demak, asos sifatida 2 osh qoshiq repeyni masli kerak bo'ladi. 2 osh qoshiq repeyni masli. Uni ustidan svejiy piyozni maydalagichdan chiqarib, 1 osh qoshiq hajmda aralashtirasiz. Piyozda soch tolalarini, soch ildiz piyozchalarini mustahkamlovchi mikrovitaminlar, moddalar, kerakli shakllı elementlar borligi uchun aralashtiriladi. Piyozga allergiya bo'lmaydi lekin. Bunga ham nozlanib, piyozga allergiyam bor bo'lsa-chi demang. Chunki piyozsiz yoshlikdan ovqat yemasdan katta bo'lish iloji yo'q. Piyoz ham ovqatda bo'ladi deyarli. Bir osh qoshiq hajmda maydalangan shaklini piyozni aralashtirdim. Buni ichiga qo'shiladigan 3-chi mahsulot limonni o'zini tabiiy suyuqligi. Limon. Demak, limonga bitta kichkina teshikcha ochib, uni ichidan 2 osh qoshiq chiquvchi suyuqligini olasiz. Yaxshilab. Aralashtirib, yaxshilab qorishmani bir-bir bilan butunlaygicha aralashib, bir xilli massa hosil bo'lguncha aralashtirasiz. Ana. Bu ham sochga suriladigan, xuddi shampun simon xossaga ega bo'lgan malham soch tolalarini to'kilishini oldini oladigan soch ildizini mustahkamlovchi malhamimiz tayyor bo'ldi. Buni sochni xuddi 1-2 usullari kabi terisiga yaxshilab boshingizga surasiz. Ana undan keyin yaxshilab bir qator tarab yuborasiz-da, oddiy selofanni boshingizga kiyib qo'yasiz. Uzog'i 1 soat tursin, kamida yarim soat. Ana undan keyin uyingizda ishlatiladigan oddiy shampun bilan yuvib tashlaysiz. Azizlar, qaytaraman, takrorlab o'taman. Barcha bu tabiiy mahsulotlarni tayyorlaganingizda
o'zingizga allergiyasi bor bo'lgan mahsulotni uzoqlashtirib, yo'qlarini mana 3 xilni o'rgatdim. Xohlagan birontasini sochni to'kilishini oldini olish maqsadida, soch ildizini mustahkamlash uchun, soch tolalarini mustahkamlash uchun bemalol uy sharoitida qo'llasangiz bo'ladi. Bularni qo'llagan paytingizda oradan 2 kun o'tib qo'llaniladi, kuniga 1 mahal, kechki payt. Jami 1 oy ichida 7 marotaba, ko'pi bilan 10 marotaba qo'llash mumkin. Keyingi oy xuddi shu shaklda. Xohlagan payti, soch to'kilayotgan paytlarida qo'llab tursangiz bo'ladi. Lekin soch to'kilishini omillari, sabablari sizda boshqa kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, yoki uyingizda ishlatiladigan shampun bo'lsa, yoki ichib yurgan dorilaringiz sabab soch to'kilib yurgan bo'lsa, bu mahsulotlar sizga juda ham zo'r ta'sir qilmasligi mumkin, ammo bor sochingizni mustahkamlab beradi. Lekin unutmang, kam qonlik, vitamin yetishmovchiliklar bo'lgan paytlarda siz og'iz orqali kapilnitsalarda vitaminlarni, mahsulotlarni dori shaklida ham qo'llab, organizmingizni, immunitetini ko'tarishingiz kerak. Boshqa qandaydir surunkali kasalliklaringiz bo'ladigan bo'lsa, ularni joyiga tushirishingiz kerak. Lekin bugungi o'rgatgan mahsulotlar shunaqa ajoyib ta'sir qiladi, sochlaringizni to'kilishini oldini olib turadi. Mani sochlarimni ozgina siyrakligiga keladigan bo'lsak, bog'cha paytimda ham, maktab paytimda ham shu sochlarim hozir ham shu bo'lib turibdi. Manda oldindan yoshlikdan sochlarim nashli, qalin bo'lmagan. Demak, bugungi lavha sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, kimnidir sochlarining to'kilishini oldini olishda to'xtatishda yordam beradigan saboqlarni, tibbiy bilimlarni aytib bergan bo'lsam, xursandman. Keyingi lavhalarimizda ko'rishguncha omon bo'ling. Shu o'rinda kanalimizda har bir videolarimizga like bosib, minnatdorchiliklarni kommentariyalarga maqtov so'zlarini yozib turgan, bizni qo'llab, meni qo'llab turgan hamma obunachilarimizga alohida o'zimni minnatdorchiligimni, rahmatimni bildiraman. Omon bo'ling. Bundan tashqari ekranda 4 xil mavzu sizga ko'rishga tavsiya qilinadi. Qaysi bir lavha kerak bo'lsa, ekrandagi kichik suratni ustiga bossangiz, yangi sizga tavsiya qilgan lavhamiz boshlanadi. Ko'rishguncha, xayr.